Assalomu alaykum Maqta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana Namangan Norin moshina bozoriga tashrif buyurganmiz. Xudo xolasa xizmatdamiz. Kecha Qo'qonda edik. Bugun Namanganda, ertaga Andijonda bo'lamiz. Sizlar uchun xizmatdamiz do'stlar. Videolarimizni avvaldan bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bu qismga xudo xolasa Namangan moshina bozoridan Lada Vesta, Lada X-Ray shunga o'xshagan moshinalarni syomka qilib, e'tiborlaringizga havola etamiz. Syomkamizni Lada Vesta SV'dan boshladik. Bu SV'ni o'zi cross emas. Oldilari o'sha tuning navrot qilingan, o'zgartirilgan abisovkalari. Yili necha aka buni? 19. 19-yilgi Vesta SV. Yurgani qancha bo'ldi? 136 ming. 136 ming yurgan. Xarajat chiqim yo'qmi? Yo'q, minishga. Minishga tayyormi? Kraskalari qanaqa? Kraska mayda chuda bor. Mayda chuda bor. Lekin udar-budar bor. Gazi qanaqa? Yo'q, benzinda. Benzinda mashina? Xo'p, narxini nechta so'rayapsiz? Narxi 10800 dan tushib beradi. 10800 kabi bor kelishiladi. Telefon raqamingizni ayting. 91-li. 344. 344. 10 16. 10 16 telefon qilib to'liq ma'lumotlarni egalardan olsanglar bo'ladi. Egalar eshitdingiz video avvalda ma'lumotlarni berdik. Balonlar 17 razmerlik diska baloni va salon. Robot korobka ekanda bu. 18 motor robot korobka. Benzin holatda mashina. Xarajat chiqim yo'q deyapsa, korobkalarda muammo yo'qmi? Hujjatida-chi, hujjatida. Siraz nomiga o'tadi. Demak, hujjatda muammo yo'q, siraz nomiga o'tishib olaveradi. Generalnidamiz deb aytib o'tyapti egalari. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa, agar video avvalda aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 40 ming probelik kraskasi toza deyilayotgan Lada X-Ray Cross. Bu 75 mi? Bizda bari 5-5lik nomerlar ekan-da, bu yoqda 85 edi. Bu 75. Forza ham bor ekan 75. Faqat shu uzoqdan olib kelasiz ekan-da mashinani. Yili necha buni? 20. 20-yilda ishlab chiqarilgan Lada X-Ray Cross 42610 km yurgan mashina. Mexanika korobka. 1.8 motor. Qandaq mashina, bir qo'l mendirlar. Kraskalar tozami? Toza, toza. 42 ming yurgan, yilga nisbatan kam yurgani. Ko'rsataylikmi? Gazi bormi? Benzinda. Benzinda. Bizda ham hozir gaz bor, lekin bari benzin yuribmiz, metan yo'q. Bo'lsa ham o'chirat. Hop, mana. 18 motor, kondisioner, abez boshqa xullas. Benzin holatda ekan, rasoti yo'qmi? Yo'q. Motor haddi yaxshimi? Nechta so'rayapsiz mashina X-Ray'ga? 11800. 11800 so'ralishi kelishiladigan joyi bor-a? Barter variantga nima deysiz? Bilerim, Lada bo'lsa. Kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Telefon raqamingizni ayting. 91-li. 344. 344. 10 16. 10 16 telefon qilib, o'zidan to'liqroq ma'lumot olish kerak. So'ramasa bugun necha pulga beramiz mashinani? Baho qilmadim. Hali baho bo'lmadi. Qiziquvchilar aloqaga chiqa olasizlar. Keyingi ko'rsatadigan mashinamiz ham Lada X-Ray Cross oqidan 2020-yil ishlab chiqarilgan mashina. Kraskalari qanaqa aka buni? Toza. 43 ming yurganmi? 43 ming yurgan. Lada X-Ray Cross. Bugun X-Raylar ko'p chiqibdi Namanganga. Vestaga qaraganda X-Ray ko'p chiqibdi. Mana eshigini ham yopib shuvob degilar. Xo'p, mashinada mana monitorligidan ekan, pozitsiyasidan kelib chiqib, cruise control, ruli qiziydi. 43900 yurgan monitor, xullas shunga o'xshagan narsalari bor. 18 motor bu. Mexanika korobka. Orqa qator sidinalari ham qiziydigan pozitsiyasidan ekan. 19-yil ishlab chiqarilgan. Benzindami? Benzinda. Nechta rasot qilyapti? 10 tagacha qiladi. 10 tagacha qilaveradi. Agar ozroq qiladigandan oladigan bo'lsangiz, o'zi sekinroq haydasiz. O'zimda bor ozroq rasot qiladigan. Hozir. Xo'p, buni aka kraskasini toza dedingiz. 43 ming yurgan deyapsiz. 19-yil ishlab chiqarilgan deyapsiz. Qarajati yo'q deyapsiz. Narxi necha bo'ladi? Narxini ham bir yengilroq qilib ayting. Narxi 11800 dan kelishtirib beramiz. 11800 kami bor kelishiladi. Bunga ham barter boshqa to'lov usullari bilan kelishib savdo qilinaveradi. Nomeri o'sha 93-li. 400 01 01 33 raqamiga telefon qilib, o'zingizdan to'liqroq ma'lumot olishaveradi. Bozoringizni bersa, ko'rishamiz. Bu yoqda boshqalari ham bor ekan. Qaysi u Priora? Monami Priora. Priorani ko'rsatamiz ekan, keyin Vesta bor bu yoqda. Xo'p, bu 80 ekan. Buxoromi? Ha, bu Buxoro 2013-yil. Tom bagajlari ham bor ekan. 13 ming yili. 13-yilgi Lada Priora qora rangda
Universal közü. Bunu yürüyene kaça oldu? Yürüyene 200 binçe yürüp koydu. 200 bin yürüdü. 90 TL metane mi oldu? Benzinge zor yürüyorum metane ya. Az benzin yürüyor da. Çünkü metan da özü yoldu. Metan ustanokya kılın gel. Aşılıp olsa zafrap gelin o kadar. Ha benzin bu olarak ya. Hidravlikası yan bu. Hidravlikası rolları. Bu kanaka motor bu? Priora bu zavut çıkıyor. Priora motor. 1.6 litre. Karacat çıkmıyor mu maşada? Balonlar yaxşı. Kraskalar nima deymiz endi buni? Mayda chuyda kraskasi bor, katta kraskasi yo'q. Demak, mayda chuyda kraskalari bor, atak udar kalta yo'q deyilyapti. Tom bagaji ham o'sha Largus'lardagi o'xshab uzun ekan, e'tibor berasizlar mana. Uzun ekan chunki universal kuzovligining hisobiga tom bagaji ham uzun. Salonlari e'tibor berasizlar. Nechinchi dedi yilini? 2013. 13 yilgi mashina. 200 ming, 200 mingdan oshiroq yurgan mashina. Orta bagajini yaptı orada. Aytilgan gazi. Universal kuzovda bitta yaxshiligi qaranglar. Metandan tashqari bu yerda kattagina joy bor. Bemalol uyga ro'zg'orga yuk tashish uchun ham katta joy bo'ladi. Xo'p. Necha ming so'rayapsiz mashinaga aka? 5.5 ming dollar aytdi. 5.5 ming so'rayapsiz. Kelishiladi. Hujjatda muammo yo'qmi? Yo'q. Sraz 300 beriladi. Bugun bozor necha pul beryapti aka? Bugun bozor hali so'ramaydi. So'ramadi. Bir kishi bittasi Tico 2300 lik Ticosi bilan 2000 beraman dedi, yo'q dedim. Aha. Men Ticoyimni sotib pul bilan kelayrim dedim. Telefon raqamingizni ayting. 90 lik. 215 1239. 1239 ga telefon qilish orada, men bu yerda shunaqasidan olmoqchi bo'lib yurganlar bo'lsa. Bozoringizni bersin aka. Barter variant ham kelisha olasizmi? Demek ki Liboy to'lov usuli bilan kelisha olamiz deyapti. Qiziq uchun aloqaga chiqa olasizlar. Agar men Vesta SV Cross minaman desanglar, bu yerda Vesta SV Cross bor, mana shu bolada. Xo'p, yelina chaqa, buna assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 19-yilgi 2-chi marta boshim urdi mashinagacha. Xo'p, 19-yilgi Vesta SV Cross robot korobka ekanda bu. 19 qancha yurgan bo'ladi o'shanda? 72 ming yurgan. Balonlar yaxshi, yangi holatda. Salonlari. O'zingizlar ko'rib baho beringlar. Monitor, zavodskoy monitorlik, robot korobka. Oldi ikkita sidinga qiziqda, ham orqasi ham qizsa kerak, hozir ko'rsatamiz orqalarini ham. Mana orqalari ham qizdi ekan. Gazi ham bormi buni? Benzindami mashina? Ekonomichniy standa. Ekonomichniy 8 robot korobka ekonomichniymi? Bu ayaqasdan. Kam qiladigandan. Xo'p, mana orqalari 10 tagacha yetdi. 10 tagacha rasxod qiladi. Nech ming so'rayapsiz mana shu mashinaga? 12.5 ming kami bor kelishiladi. 12 ming. 12 ming ko'rdim mana kechki bozor. Bozor ham xullab qoldi. Yana o'tib beriladigan joyi bor. Oldida kichkina pitnosi bor, mana shu yerda ko'rsatib. Ko'rsatib qo'yaylik o'shani. Mashina to'zi kelasa ekanmi? Qoyoncha toza. Yo'q, toza. 12 ming kami bor. Bugun necha pul beryapti aka bozor? Har turish. Telefon qilsang kelishiladi. Nomeringizni ayting. 95 322 0300. Qiziq usulda telefon qilarsizmi? Qilaversin. Qilarsin. Kelishamiz. Ozgina puli kamlagan ham o'ziga yordam qilaveramiz. Pul ozlarga kelisharasiz. Bana YouTube'dan çıksa. Aha, maş. İsmi kim bu balanın? Muhammed Sadık. Muhammed Sadık. Bu dişi maşına pürüşü mü bu? Korege. Böylece. Deseyen böyle. Korege. Korege maşına pürüşü böyle Allah'a. Demek korege bu olarken. Kore bola bu. Sana kette. Hop. Kengi maşınlarını hem göstertemiz olsun. Biz göstermeye kaçın maşına bu? Bir arada X. Koramız var. Göstertebilen yani. O ya da mı? Az onu hem göstereyim. Bir arada korası hem bırakayım. Bir arada maşı bolanın maşına sen göstertip öyle. Beçer 2-3 bozardan beri bozar yapışı doğrusu. Satılım yapışı şu bola yordam kılıyla. Bilmedim bir ikinci ya üçüncü bozarı da maşı bola gel. Haa maşınasını alıyla yani hak bulu verim. 11 bin soru yaptı. Kamaytır birer eken. Aa, yana 1-2 so'm tushib beraman deyapti. Agar puli naq bo'lsa, chiroyli qilib kamaytirib beraman deyapti. 19 mingda mashinangiz? 19-yilgi mashina 93 ming yuribdi. O'zi 90 ming yurganda so'mga qilgandi. Ana shu bir haftaning ichida Toshkent, Jizzax, Voholaga borib kelib, 3 ming yurib qo'yibdi uji. Xo'p, kirasiyasi qanaqa buni? Mana shu yerda petno bor xolosmi? Tarbetda ham shunaqa. Mana shu ikki tomonda nima kaput ochilib ketgandi o'zizmi? Kaput ochilib ketgan. Metan gazi ham bor buni? Bitta ko'rsatib qo'yayman. Xo'p, xullas mana 4-pakalini ejektorli o'sha
metan gazları var. Salonda özden bir de pult bulan anıma dedi. Bir de knopka bulan. Hala siz benzinli, hala siz gazga oğla diyorum. Balonlar yangi ki ama. Balonlar yangi halatta itibar veresler. Salonda yan korsan maşta cüdükü bozordu. Mekanike Bruce 8 motor. Bruce'lu magnetofon o 93 yürgen. Rasot diyem o 9.5'da korsat yaptı. Az benzin dönüp de 9.5'da rasot kılı yaptı maşta maşinde. Arkadan görünüşü. Video registratorları var. O metan gazı yan var bana. Zapas balonları joyda durdu. 90 tali metan gazı var. Ulas maşinanın udar kalitesi yok. Fakat o şey kapatı açılıp yetki. Hala aslında bayit ötü yaptı. Doğrusu lada olmakçı bu geliler olsa. Nömerini ayıtamak telefon kılarıyla. Yakışı bol abi. Nömeri izah edin. 88'li. 275. 70-70. 70-70'ke telefon kılıp alakaya çıkarsın. Ne buraya vermeyiz bunu? 10.5'ye vermeyiz. Nakı da bunu? Nakı? Aldı gülse beri varanız. Aldı gülse beri. Çalıştırı ben beri varanız. 10.5'ye beri varanız. Nakı bulsa, çıtırsan nasıl? Elbun açılarınızı beri varanız. Oğum bana. Alakaya çıkarsın kız uçuları bulsa gel. Keyin boşalandı ko'rsatamiz. Bu yoqda ham bor ekan. Vestalar bor ekan, X-raylar bor ekan. Oq Vesta bor ekan. Sizdanmi aka bu? Sizdan. Yili necha buni? 2018. Bu 18 ekan ha? 120 ming yurgan. 80 diskalar qo'y, taqib qo'yilibdi. Nechiligidan taqqansiz aka buni? 16li. Bu degani yumshoqroq bo'ladi-da. O'zini zavodskoy 17 bo'ladi. 16 taqib qo'yibdi. Hamma qarang aka, bir razmer, ikki razmer katta diskga taqsa siz o'zingiz diskni kichraytirib qo'yibsiz, 16 li. Yana ham shoq bo'lish uchun. Xo'p, salonlari, kruz kontrollar bor. Radnoy monitormi, zavodskoy monitorlik, mexanika korobka, ikkita sidna qizishini bilasizlar. Yurgani qancha bo'ldi buni? Yurgani 120. 120 ham yurgan, 18-yilgi Vesta SV Cross. Bu mexanika mi Radnoy? Mexanika. Gazlari bilan. Bura 8 mexanika metan gaz. Bir taglarni ham ko'rib qolasizlar. Xo'p, 18-120 ming yurgan. Kirasgan toza dedingiz a? Petno kapot uchida bir yarim qas petno. Kapot uchida petno bor xolos. Qolgan joy toza. Qayerda edi? Mayadami? Necha pul so'rayapsiz aka bunga? 11.5. 11.5 kami bor, kelishiladi. Barter variantga nima deysiz? Kelishamiz. Kelishilaveradi. Qaysi nomeringizni berasiz? Nomerga ayting nomer. 99-li. 725 0236 ga telefon qila olasizlar. Agar X-rayni qorasidan minaman desizlar, men qora X-ray ham bor ekan bu yoqda. Buning yili necha aka? 20. Bu 20. 60 ming yurgan, 18 mexanika. O mana avtobozordan desanglar, o'zi necha pul deyapsiz buni naqdga? 12 ming kami bor deyapti. Kamaytirib bergandan tashqari yana 200 dollar uchib berar ekan, xullas. Hop, salonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ruli qizi Dion'dan ekan. Hop, 60 ming yurgan. Bursa 8 mexanika. Orqa qatorlari qiziydi. Orqadan ko'rinishi. Hop. Mashina benzinda 60 Anjonnikimi? Demak, hujjatda muammo yo'q. Yo'q, muammo yo'q. Buni aka kraskasini toza deydingiz a? Yo'q, bor. Bor. Petnosi bor ekan. Bol. Mana ko'ryapsizlar do'stlar, hamma ko'rsatgan ladalarimizni qisman-qisman petnochalari, rektovkalari bor ekan. Endi hali benuqson. Mana shu yerda o'zlar. Qolgan joy tozami? Necha pul so'rayapsiz? 12 mingmi? 12 ming. Kami bor kelishiladi. Hop. Qaysi nomerni beramiz aka bunga? 99-li 725 0236 ga telefon qila olasizlar, mashina ma'qul kelib qolsa agar. Bu qora X-ray edi, bu yoqda Stalno X-ray ham bor ekan. Buning yili necha aka? 2020. Bu 20. Avtomat Nissan. Au, variator ekan bu. 1.6 motor bo'ladi, Nissan motor, variator korobka. Yurgani qancha bo'ldi? 146. 146 ming yurgan mashinaning narxi necha? 12 mingga xolinglar, kamaytirib mexanikasini olinglar, xolinglar, avtomatini olinglar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Nimaga arzon unda? Arzonroq berib yuboryapsiz. 3 mingga beraman deyapti. Variantga. Xullas, qaysi nomerga qilishadi 99-lik ekanmi? 725 0236. 725 0236. 1.6 motor bo'ladi bu.
Nissan Variator Stanley kirasiyasini toza deyishyapti. Bitta nimasi rangini ham ahamiyat katta. Bozorda rangi 140 ha yurgani ko'p ekan da buni do'stlar. 146993 pashta 147 ming. Ashuncha arzon aytishibdi-da. Ki rangi da ham ahamiyati ko'p. Rangi ham bozorda oq, qoradan tashqari boshqa svetlar $500 mashinasiga qarab $2000 razisa qiladi. Masalan, Captiva'larda oq bilan qorasi $1000-$2000 razisa qiladi. Malibu'larda ham shunaqa. Qora bilan oqning o'rtasida $1000-$2000 razisa qiladi bozorda. Bular ham shunaqa. Xo'p, 12000 kami bor kelishiladi. Xolilar variator, xolilar mana mexanika. Ma'qul kelgani aloqaga chiqarasizlar. To'g'rimi aka? Lada Vesta SV Cross'ni qorasida olib minaman deganlarga endi qorasi ham chiqib qopti. Necha yil buni? 20-chi yilgi mashina. Qanaqa mexanika, avtomatmi? Mexanika 1.6. 1.6 mexanika. Propan gaz tabletka. Propan tabletka gaz 48 talik. Yurgani qancha bo'ldi? 99000. Kraska toza. Toza. Xarajat chiqmay yo'q mashinada? Yo'q. Nech pul so'rayapsiz mana shu mashinaga? 12.5. 12.5 kami bor kelishiladi. Bozor nech pul beryapti? Xabaringiz bormi? Ya, endi so'rab turishdi. Har xil umr yarimgacha ishlayapti hozir. Telefon raqamini beramizmi? 95lik beramiz ekan. 322 0300 ga aloqaga chiqarasizlar. Egalari kraskasi toza deyishyapti. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Salonlarini ham ko'ramiz. Mexanika deyilyapti mashina 1.6. Mana. E'tibor berasizlar. Qanaqa holatdaligiga. Gazi 4-chi pakalikda mana bunaqa propan ekan. Mashina propan masalan. Shunaqa propan ekan. Bu ham sotuvdagi propan 35 tali Tico matchlarga tushadigan ekan. Buni kapotrasi og'ir ekan. Maxsus ishlamay qolib shekilli. Xullas propan tabletka balon kraska toza deyildi. 99000 yurgan. Narxi 12.5 ming dedingizmi? 12.5 ming kami bor kelishlar. Nomerlarini aytib o'ting qiziquvchilar bo'lsa agar bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Batter variant bormi? Ha, batter. Kelishiladi. Bozoringiz bersa. Hozir bu yoqda mana bunaqa mashinalar chiqib qolibdi. Hozir ularni ham ko'rsatib qo'yamiz. Masalan, qora Zaz Forza, bu yoqda Hyundai, Hyundai. Bu yoqda ham Forza, hozir mashinalarning ma'lumotini beramiz. Qani bu mashina kimdan edi? Kelimon yilini aytib bering. Sizningimi bu? Necha buni yili? 2011. 11. Hyundai nima edi bu? Elantra. Elantra. Yurgani qancha bo'ldi? 215 ming. 215 ming yurgan. Kraska qanaqa? Top-toza. Tozami? Necha pul so'rayapsiz bunga? 13 ming. 13 ming kami bor. Yili necha deysiz? 2011. 11. 13 ming kami bor. Necha pul berishyapti? Hali bo'lmadi. Hali bo'lmadi-a? Buni ochi Hyundai, u ham Hyundai ekan-a? Nima degani u? Unda Getz. Getz. Necha pullik mashina u? 7.5. 7.5 millik mashina. Yili necha uni? 2006. 2006-a? Mana shu mashinalar ma'qul kelib qolsa qaysi nomerga aloqaga chiqishadi? 97-lik. 97-lik 258. 258. 0550. 0550 ga aloqaga chiqa olasizlar. Bu Hyundai Elantra balonlari yaxshi yangi holatda ekan. Orqasidan bitta ko'ringlar-da mashina, keyin salonni ko'rsataman sizlarga. Hozir boshqacha nimasi zamonaviylashtirilgan modeli yangi ko'rinishda chiqyapti. Elantralar bu o'sha 11-yilligi ko'rinishdagi mashina. Mana salonlar. Haqiqatan yaxshi. Chiroyli. Prosta mashina zo'r ekan. Narxi jiccha qimmat ekan-da, shunaqami? Puliga yarashadi. Puliga yarasha mashina deng. Orqasi ham keng. Orqasi ham qiziq, kengligini qaranglar buni, lekin o'ta keng ekan mashina. 13 ming kami bor. Kamaytirib beriladi, xolasa. Kami bor. Nomerlarni aytib o'tdik, agar mashina sizlarga ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Agar yengilroq desanglar, uni Hyundai Getz ekan, bu arzonroq ekan. 6.5 ming deysizmi buni? 7.5. 7.5 kami bor. Charchamayapsizmi aka? 6.5 narxga bera olmaysizmi? 66 baho qilib turibdi. 66 bermayapsiz. Oldi yursa berasiz. Bunga ham mashina nomeriga aloqa tushib qolaramizmi? 90 nechiligida? 97-lik. 97-lik. 258. 258. 0550. 0550 ga aloqa tushib qolarsa, 1.4 motormidi bu? 1.2 motor. Ekonomichni. Yurgani 90 mingmi? 90. 90500. Kraska qanaqa edi? Kraska bet-betda bor. Bet-betda bor. Dubayga versiyada bu? Dubay, ha. Dubaydan kirib kelgan mashina.
Bular get bizni Sparklarga o'xshaydi. Sparkka raqobatchi desa ham bo'ladi, shunaqa ko'rinishda. Bu yerda savdosi ham bo'ladi, bu yerda sotilib ketib qolishi mumkin. 66 ga berilmayapti. Zaz Forza'ni qorasida olib minaman deganlarga mana Zaz Forza nechinchi yil hoj aka bu? 14-chi yilgi mashina. Kanalimizda ko'pchilik Forza'ga ham qiziqadi, qanaqa mashina olsam bo'ladimi deganlarga mana Zaz Forza hozirda qo'lim tegdash. 1.5 obyomli motorda bo'ladi. Kondisioneri bo'ladi mashinada, abizi bo'ladi. O'sha ot kuchi kerak bo'lsa, bizning Gentra'dan bittaga ko'proq ot kuchi. Bizda Gentra'lar 106 ot kuchi bo'ladigan bo'lsa, 107 ta ot kuchi aslida adashmasam. 109 ta. Ko'proq ekan. Xo'p. Lekin savlati bizning Sparklarga o'xshaydi. Mexanika bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Mashinani imkon qadar harakat qilyapti ko'rsatishga, lekin joylar juda ham tor. Hoppa, bu yopiq orqasi. Buni aka yurgani qancha bo'ldi? 165 000 probeyda. Kraskachi? Kraska kapotdan ajraladi. Orqa kapotida bor, qolgan joy tozami? Toza. Nechta to'layapsiz hoj aka narxini? 6800. 6800 kami bor, kelishiladi. Barter variantga nima deysiz? Holatga qarab tashlaymiz. Holatga qarab kelishiladi. Telefonimizni bering. 97. 97lik. 251. 71. 71. 00. 00 ga aloqa chiqish oradi. Suroq bo'lsa bugun necha pul bermayapsiz? Bugun endi kim nima qilamiz, boqarsiz. Telefon qilsa kelishiladi, mashina tepasidan. Bozoringizni bersangiz aka. Xo'p, agar men sedanidan olib yuraman desanglar, mana Zaz Forza sedan bu. Biz Nexus ularga o'xshaydiganidan, lekin motorlari shun bilan bir xil bo'ladi. 1.5 obyom bo'ladi, kondisioner bo'ladi bunda ham, i abizi bo'ladi bunda ham. Xo'p, hozir shuni ham bitta ko'rib chiqamiz. Yurgani qancha edi aka buni? 116 000 hali bo'lmayapti. Mashinani rangiga moslab chexol taqilgan. Kraskalari qanaqa? Kapoti bilan avtomobil krilosida bor. Kapoti bilan naryoda kriloda. Bor. Madrehtovka bor, lekin kraskaga kirmaydi mana. Terilgan. Xo'p, balonlari bars o'zimiz Angliyada ishlab chiqarilgan yumshoq balondan qo'yib qo'yilgan. Gazlari bor. O, gazi ham bor ekan. Eng qizig'i buni orqasi mana qo'shimcha sedan bo'lgan, nima deydi? Yukxonasi kengroq bo'ladi nariga qaraganda mana. Ha, metandan tashqari mana ancha joy bor bu yoqqa, ro'zg'orga, mayda chuydaga. Bu ham oddiy shunday qayrilgan ekanda. Xo'p. Narxi necha pul endi buni aka? Buni 5800. E, nimcha arzon bu? Hujjati joydami? Joyida, libo. 30 bera olasizmi? Bo'ladi, ha. 5800 kami bor kelishiladi. 5000 beraman desa nima deysiz aka? Qo'shing deyman hozir. Ozgina qo'shing deysiz, ha? Xo'p, telefon raqamingizni bering. 91lik. 91lik. 244. 244. 10-16. 10-16 ga aloqa chiqish oradi. Yaxshi do'stlar. Bitta Matiz puliga Zaz Forza, lekin Matizdan uzunroq, yukxonasi bor, i ancha komfortli. ABS kondisionerlari bor bu mashinada. 10000 dollar. Namangandan keyingi ko'rsatadigan mashinalarimiz ham Zaz Forza, bular mana oqidan xolasanglar sedan, xolasanglar desam ikkovi ham sedan ekan-a. Ikkalasi ham sedan. Men aytib o'ndi, pazda qilib tursin-ku, bizga avtorish tushib qoladi. Xo'p, mashinaning salonini ko'ringlar. Obligatoriy kondisioneri bo'ladi, abizi bo'ladi, abagrev bo'ladi. Xo'p, aka yurgani qancha bo'ldi buni? 106 000. 150 000. 150 000 yurgan mashina. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi top toza. Tozaning. 150 000 yurgan 14 mi? 14. Hech pul so'rayapsiz bunga? 6.5 kami bor. Butun borib kelsa kelishiladi. Kelishiladi. Telefon raqamingizni bering. 97lik. 97lik. 258. 058. 0552 aloqa chiqish oradi. Xolasanglar bundan 2 ta ekan. 2 ta bir xil olaman deganlarga mana, ya'ni xuddi shundan bor ekan. Buni probey qancha? Bu gazligi. 106 000 yurgan. Bu benzinda. Benzinda. Buni narxi necha pul? Bir xil, 6.5. Bu ham bir xil. Xolasa gazligini olsang, xolasa benzinni. Tozami bu ham? Top toza. Toza. Balonlari yaxshi holatda, yangi holatda. Salonlari gazini emulyator bu yoqda turibdi. 106 000 dedingizmi? 106. 106 000 yurgan mashina. Tekshirish olaramizmi? Probeylar, ijorachilik yo'qmi? Hamma narsa ketib. Hamma yo'q, o'ziniki radnoy deyshapti. Gazi ham bor deyshapti. Endi buni ham ko'rsatamiz. Olti yarim ming kam bor. Xolinglar bu, xolinglar nariga. Ma'qul kelganiga telefon qilib bog'lanib olasizlar.
Telefon rakamları? 97 258 258 0550 0552 telefonu bağlamış ara. Aha.